Demak, kutib olinglar, xalqimizning sevimli san'atkori. Ajoyib professional sozanda bu inson, qolaversa professional darajadagi xonanda, Sarvon guruhining solisti Farhod Saidovni kutib olamiz. Marhamat. Hozirgi ba'zi bir yoshlarimizning o'zimizning kiyinish madaniyatimizni buzib, ko'r-ko'rona boshqa xalqlarning kiyinishiga taqlid qilayotganliklari meni bu qo'shiqdan eshitishga majbur qildi. Men ularni shu qo'shiqni eshitib o'ylab ko'rishga majbur qilmoqchiman. Sog'mi bu durakmi bu? Gullishim kiyibdi-ku. Qizmi bu yigitmi bu? Yirtqichim kiyibdi-ku. Qizmi bu yigitmi bu? Qo'limda bo'lsa kamon, rangimni qilmay zamon, uni qo'ymasdim omon. Boshga loyiq to'p yo'qdir yo, bosh qolmadi to'piga loyiq. Betiga aytolmaysan, sochidan farqlolmaysan, orqadan anglolmaysan ey. Qizmi bu yigitmi bu? To'rtashlab tutolmaysan, qulama yetolmaysan, ketiga tepolmaysan ey. Qizmi bu yigitmi bu? Shimlarni ko'rdim,